man qiyomat uchun ko'p namoz, ko'p ro'za, ko'p sadaqa ham tayyorlay olmadim. Lekin man Allohga muhabbat qo'ydim, Allohning rasuliga muhabbatim bor, dedi haligi odam. Shunda Rasul akram alayhissalatu vassalom haligi odamga qarab aytdilarki, anta ma'man ahbabta. Sen o'zing muhabbat qo'yganlar bilan birga bo'lasan. Shunda o'tirganlar ham qiziqishib qoldi-da, biz hamma ey Allohning rasuli deb so'rashdi boshqalar. Shunda Rasululloh na'am dedilar, ha sizlar ham dedi. Yana sizlar ham Allohga, Allohning rasuliga muhabbat qo'ysanglar shunaqa bo'lasizlar dedi. Fa farihna za yawma idin farahan shadidan dedilar sahobalar. O'sha kuni biz uchun katta quvonchli bir kun bo'ldi. Chunki Allohning muhabbati tufayli Alloh bilan qiyomatda va Allohning rasuli bilan birga bo'lish va'dasini oldi.